अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हम आजकल Biz bu kunlarda Rabiul Avval nomli islomiy oydan o'tmoqdamiz. Islomiy dunyoda umuman, Pokiston va Hindistonda xususan bu oyning ahamiyati katta. Zero shu yerda bu oy o'zgacha nishonlaniladi. Bir tadqiqot bo'yicha bu oyning 12 kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tavallud topganlar. Undan tashqari Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sohib radhiyallohu ta'ala anhu o'zining Sirat Xotaman Nabiyyin nomli kitobida Misrlik bir olim tadqiqoti bo'yicha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tavallud 9-kuni bo'lgan deb qayd etganlar. Nima bo'lsa ham Rabiul Avval oyi shunda oydirki, unda bizning xojamiz va rahbarimiz Hazrat Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavallud topganlar. Biroq musulmonlarning ahvollariga taassuf, ular bu kunni barcha odamzodga muruvvat ko'rsatuvchi va rahmatul lil alaminning tavallud topish xursandchiligi bilan nishonlaydilar. Ammo musulmonlarning o'zaro qalblari bo'lak-bo'lak, ya'ni ularning qalblari bir-biridan ayri-ayri. Alloh taolo esa musulmonlarning o'zaro aloqalarining xususiyatini ruhamau baynahum deb bayon qiladi. Ya'ni ular o'zaro o'ta rahm qilguvchilardir. Biroq bu rahm bir yoqda tursin, ular bir-birining qoniga tashnadirlar. Har kuni shunday xabarlar kelib turadi. Yuzlab musulmonlar qo'lidan qatl etilmoqdalar. Bu Alloh taolo va uning payg'ambariga o'ta yoqimsiz narsadir. Agar ular zulm qilayotgan bo'lsalar, ular o'zlari qilaversin. Biroq ular bu qilmishlarini Alloh taolo va uning payg'ambari nomiga mansub qilmoqdalar. Musulmonni o'ldirmoqda, biroq Alloh taolo va uning payg'ambari nomi bilan o'ldirmoqda. Barcha olamlar parvardigori Rahman va Rahim Alloh taolo nomi bilan, rahmatul lil alamin payg'ambarining nomi bilan zulm va vahshiylikning misollarini qoyim qilib turib, nochor kishilar, ayollar, yosh bolalar va begunoh kishilarni
uylaridan haydab qashshoqlik va ochlikka mubtalo qilib qatl etmoqdalar. Ya'ni bu ishlar Alloh taolo va uning payg'ambari nomiga mansub qilib nihoyatda uyatsizlik va qaysirlik bilan sodir etilmoqda. Alloh taolo esa bir musulmonning bila turib qatl etilishi sizlarni jahannamga olib boradi. Biror ma'sum kishini sizlar qatl etib jahannam alovidan saqlana olmaysizlar deb marhamat qiladi. Biroq bu diniy xo'jayinlar va o'z foydasini ko'zlagan rahbarlar oddiy va bilimi sayoz musulmonlarga jannatni va'da qila turib shunday ishlarga so'qmoqdalar. Bu ishlar islomni shu qadar badnom qilib qo'ydilarki, bugungi g'ayri musulmon dunyoda islom nomi bilan paydo bo'ladigan eng birinchi tasavvur zulm va vahshiylikdan iboratdir. Bu nomigagina musulmon rahbarlar yoki ulamolar faqat Alloh taolo va uning payg'ambari man etgan narsa bo'yicha birgalashib bir-biriga yordam berish va hamkorlik qilishga tavsiya qilishadi. Alloh taolaning payg'ambari sallallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qilgan edilar: musulmonlar shunday ahvolga tushganda musulmonlarning qalblari o'zaro bo'lak bo'lganda musulmonlar bir-birining boshlarini kesadilar. Musulmonlar nomigagina olimlar oldiga ularda hidoyat bor deb borishadi. Unda ulamolarning ahvoli ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ular ham Alloh taoladan uzoqlashtiradigan ishlar bilan band bo'ladilar. Aksincha, ularning ahvoli oddiy kishilarga qaraganda ham yomonroq bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qilgan edilar: Ulamauhum sharru man tahta dimas samo. Ya'ni ulamolar osmon ostida yashaydigan maxluqotlar ichidan eng yomon maxluq bo'ladilar. Zero barcha fitna fasodlar ulardan chiqadi. Biz bugun ulamolar ko'pchiligining ahvolini shunaqa ko'rmoqdamiz. Ular o't o'chirishning o'rniga alovga moy sepishadi. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam shu ahvolning xaritasini chizib marhamat qilgan edilarki, shunday vaziyatda islomga hamdard kishilar umidsizlanmasinlar. Shunday vaziyatda Masihi Maud va Mahdi keladi. U o'zining xojasi va rahbarining komil quli sifatida musulmonlarga ham, g'ayri musulmonlarga ham islomning haqiqiy ta'limotidan xabardor qiladi. Islomning go'zal va ravshan ta'limotidan dunyoni yoritadi va musulmonlarni qaytadan yagona ummatga aylantiradi. Biroq men aytganimdek, ulamolar shu narsadan voz kechadilar va odamlar hamda umuman musulmonlarga noto'g'ri narsalarni aytib berib, fitna fasod paydo qilishga harakat qilishadi. Va ularning his tuyg'ulari bilan o'ynashib, ularga umuman asossiz narsalarni fitna fasod paydo qilish uchun aytib berishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam xotaman nabiyindir va unga shariat to'liqlandi degan aqida har bir musulmonning aqidasidir. Bunga mukammal iymon keltirmay turib, biron bir musulmon deb atala olmaydi. Biroq bu fitnachi mullalar, ahmadiylar xatmi nubuvat aqidasiga iymon keltirmaydilar deb oddiy odamlarning hissiyotlarini alangalatishadi. Ularning bu gapiga inna lillahi va inna ilayhi rajiun
o'qib, yolg'onchilarga Alloh taolaning la'nati bo'lsin deb ayta olamiz. Bundan tashqari hech narsa ayta olmaymiz. Ahmadiy atala turib, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning xotaman nabiyyin ekanligiga iymon keltirmasa, u fosiq, fojir va islom doirasidan chiqqandir. Va Ahmadiyya musulmon jamoatining shunday kishi bilan hech qanday aloqasi yo'q. Ammo shu narsa ham borki, Ahmadiylar xatma nubuvatga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Qur'oni Karimda Alloh taolo bayon qilgan ta'rifni bayon qiladilar. Ya'ni endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qulligi va u zot keltirgan shariatidan tashqari hech bir payg'ambar kela olmaydi. Bir joyda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qildilar: agar biror payg'ambar kelmasa, Abu Bakr bu ummatda eng afzal kishidir. Demak, u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam payg'ambarlik yo'lini bekitgan emas, biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning doirasidan chiqib turib hech bir payg'ambar kela olmaydi va hech bir yangi shariat ham kela olmaydi. Agar biz Hazrat Mirza G'ulom Ahmad Qodiyoniy alayhissalomni Masih va Mahdi sifatida payg'ambar deb tan olsak, biz uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning komil qulligida tan olamiz. Eski ulamolarning aqidasi ham shu edi. Chunonchi Shah Valiyulloh Dehlevi o'zining Tafhimot-i Ilohiya kitobida shunday deb yozadilar: men bilan payg'ambarlar yakun topdilar degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zlari bor. Buning ma'nosi shuki, yangi shariat olib hech bir payg'ambar kelmaydi, ammo shariatsiz kela oladi. Shuningdek, Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha shunday deb marhamat qiladilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni Xatamul Anbiya deb aytinglar, biroq undan keyin hech bir payg'ambar kelmaydi deb aytmanglar. Demak, agar biz Mirza G'ulom Ahmad Qodiyoniy alayhissalomni Masih Maud deb tan olib payg'ambarlik darajasini bersak, uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning quli sifatida beramiz. Demak, ulamolar gohi-gohida oddiy xalqni shu narsaga qo'zg'atadiki, Ahmadiy kishilar yoki ularning aytishi bo'yicha Qodiyoniylar Mirza G'ulom Ahmad alayhissalomni payg'ambar deb tan olishadi deb aytishlari fitnadan bo'lak hech narsa emas. Pokiston davlati shu narsaga faxrlanadiki, ular 90 yillik masalani, ya'ni xatma nubuvat masalasini hal qilib qo'ydilar. Bu qonun qabul qilinganda 90 yil bo'lgan edi. Hozir esa 125 yil bo'ldi. Ana shu narsaga asoslanib Pokistonda ulamolar ham, ba'zi davlat arboblari ham odamlarning hissiyotlarini qo'zg'atishadi. Ularning ana shu ahvoli to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bashorat bergan edilar. Oddiy musulmonlar o'z ulamolarining gaplarini eshitishdan ko'ra shu narsani ko'rishlari kerakki, bu davr payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bashorat qilgan bir islohotchini musulmonlarni yagona ummatga aylantirish uchun talab qiladimi, yo'qmi? Shubhasiz bu o'sha davrdir. Alloh taolo o'z va'dasini ham amalga oshirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning bashorati ham ro'yobga chiqib bo'ldi. Biroq bu ulamolar tan olmaydilar. Zero ularning minbarlari va rizqi qo'ldan ketadi. Bular musulmonlarni ham alangalashtirib turaveradilar. Men aytib o'tganimdek, Pokistondagi qonun ham ularga yo'l ochib beradi. Shuning uchun gohi-gohida ular Ahmadiylarga qarshi bu tuhmat natijasida namoyishlar uyushtirib, haqoratlar ham qiladi.
Biroq bu axloqsizlik va yomon muomalalar mullalarga muborak bo'lsin. Ular bu ishlarni qila oladilar. Ahmadiylar esa bunday behudaliklarga qarshi kurasha olmaydilar. 12 Rabiul Avvalga tegishli Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namusi va xatmi nabuvvat nomi bilan 4 kun oldin Dolmeyalda ommiy odamlar va mullalar birgalikda namoyish uyushtirib bizning masjidimizga hujum qildilar. Masjid ichida Ahmadiylar bor edi. Ular eshikni yopib olib, ularga kirishga yo'l qo'ymadilar. Biroq politsiya murojaat qilganda Ahmadiylar politsiya masjidni qo'riqlaydi degan kafolat bilan eshik ochdilar. U payt bu isyonchilar masjidga kirib olgach, politsiya bir tomonga tishirilib ketdi. Shunda isyonchilar masjidning anjomlarini tashqariga chiqarib, yoqib yubordilar. Shunday qilib ular o'z o'y fikricha islomga katta xizmat qildilar. Nima bo'lsa ham biz qonunga qarshi urushmaymiz. Mayli, ular ziyon yetkazdilar, yetkazaversinlar. Biz moddiy narsalarga esa parvo ham qilmaymiz. Gap aqida va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga komil iymon keltirish va tavhidni o'z qalblarimizga mustahkam qadash to'g'risida bo'lsa, biz buning uchun o'z jonlarimizni ham qurbon qila olamiz. Biroq bundan voz kechguvchi emasmiz. Biz doimo buni aytib turganmiz va u uchun la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan e'londan biz orqaga qaytmaymiz deb qurbonliklar berib kelganmiz. Bu kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mavlud kunini rasm rusum bo'yicha nishonlab, rasm rusum bo'yicha jamlanishib nutq qiladilar. Pokistonda ularning nutqlari ham Ahmadiylarni haqorat qilish va so'kinishdan tashqari bo'lmaydi. Ular so'kinishlar va haqoratlar qilib, vaqtinchalik o'z jo'shqinligini ko'rsatib, biz islomga katta xizmat qilib oldik deb tushunishadi. Biroq xizmatning haqiqiy burchini Ahmadiyya jamoati o'z zimmasiga olgan. Birinchidan Hazrat Masih Maud alayhissalom da'vo qilgan davrda u zot alayhissalom shunday dedilar: men tavhid va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning izzat ehtiromini qoyim qilish uchun kelganman va islomning ikkinchi tiklanishi mening qo'limdan bo'ladi. Ikkinchidan, ikkinchi xalifa davrida u davrda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan gazetalar va kitoblarda nihoyatda yomon va haqorat so'zlari qo'llanila boshlagandi. Shunda ikkinchi xalifa radhiyallohu anhu katta miqyosda Hindistonda sirat anjumanlarini o'tkaza boshladilar. U zot Ahmadiy va g'ayri Ahmadiy musulmonlarning barchasiga sizlar ixtiloflarni tark etib, birgalashib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni hamda islomni mudofaa qilinglar deb aytdilar. Unda u zot radhiyallohu anhu keng ko'lamda bu anjumanlarni o'tkaza boshladilar. Aksincha u zot radhiyallohu anhu olijanob g'ayri musulmon kishilarga ham ishtirok etish uchun taklif etdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga komil iymon keltirish va u zot sallallohu alayhi vasallamning or namusini qo'riqlash musulmonlarning iymon bo'lagidir. Biroq Hazrat Muslih Maud shunday deydilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muruvvatlari butun dunyo uchun bo'lgan. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam rahmatul lil alamindirlar. Shuning uchun olijanob g'ayri musulmon kishilar ham
payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning siyratini bayon qilsinlar. Chunonchi ko'pgina g'ayri musulmon ziyolilar, shu jumladan hindular ham bor edi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning siyrati to'g'risida o'z maqolalarini o'qib chiqdilar. 1928-yili Qodiyonda birinchi jalsa bo'lganda hindu shoirlarning 2 nati o'qildi. Butun Hindistonda Hazrat Musleh Maudning tashabbusi bilan siyrat anjumanlari o'tkazildi. Men aytib o'tganimdek, ba'zi g'ayri ahmadiy kishilar va ulamolar bu harakatga qarshilik ham qildilar. Biroq ko'pchilik o'z fikri va aqidasi bo'yicha qarama qarshilikdan qat'iy nazar bu loyiha va harakatni muvaffaqiyatga erishtirgan. Natijada gazetalar bunga o'z fikrlarini bildirib, xabarlarini ham chop etdilar. Mashriq nomli gazeta 1928-yilning 21-iyunidagi sonida shunday deb yozgan: Hindistonda bu tarix doimo tirik qoladi. Zero shu kuni Oliy Hazrat, 2 jahon xojasi, 2 koinot sardori, 2 dunyo sarvari Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ijobiy zikrini har qanday tusda musulmonlarning har bir firqasi qilgan va birinchi o'rinda bizning shahrimiz bo'lsin deb har bir shaharda harakat qilingan. Ba'zilari har holda qarshilik qilishni o'ziga farz deb o'ylashadi. Kimlar bu fursatda bo'linish va fitnachilik uchun e'lonlar yozgan bo'lsalar va nutqlar yozib bizga yuborgan bo'lsalar, ular o'ta ahmoqdirlar. Ular bizning aqidamizdan xabardor emaslar. Bizning aqidamiz shuki, kimda kim la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohga iymon keltirsa, u najot topguvchidir. U davom etib yozadi: nima bo'lsa ham biz 17-iyundagi jalsaning muvaffaqiyatli bo'lganligi uchun Ahmadiyya jamoatining imomi janob Mirza Mahmudni tabriklaymiz. Agar Shia, Sunni va Ahmadiylar xuddi shunday yilda 2-4 marta bir joyda jamlansalar, unda hech bir kuch islomga qarshi kurasha olmaydi. Kalkuttada chop etiladigan Sulton nomli yana bir gazeta, bu Banglacha gazetadir, 21-iyundagi sonida shunday deb yozdi: Ahmadiyya jamoati 17-iyun kuni payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning siyratini bayon qilish uchun Hindiston bo'ylab jalsalar o'tkazdi. Bizning xabarimiz bo'yicha taxminan barcha joyda jalsalar muvaffaqiyat qozondi. Haqiqat shuki, bu haqda Ahmadiylar oldin hech qachon muvaffaqiyatga erishdilar. Bundan shu narsa ma'lum bo'ladiki, Ahmadiyya jamoati kun sayin kuchayib bormoqda va odamlarning qalbidan joy olmoqda. Biz o'zimiz ham bu kuchni tan olib, ular uchun muvaffaqiyat tilaymiz. Ana shu paytda begonalar ham gazetalarda yozib yordam berdilar. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning or namusi savoli edi. Ahmadiyya jamoati hech kimdan olqish olishni xohlamaydi. Ikkinchi xalifa radhiyallohu anhu bu harakatni shuning uchun uyushtirgan ediki, islom dushmanlari va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni masxara qiladiganlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maqom martabasi va musulmonlarning bir ekanligini bilib olsinlar. Qodiyonda ba'zi hindular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning siyrati to'g'risida nutq qilganlar. Al-Fazl gazetasi u paytda o'zgacha Xotiman Nabiyyin nomli sonni chop etdi.
Shundan boshlab Ahmadiyya musulmon jamoati payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning siyrati to'g'risida jalsalarni muntazam uyushtiradi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu 4-5 ta mulohazalarini bildirgan edi. Ulardan bittasi shu ham ediki, faqat 12 Rabiul Avval kuni emas, balki yil bo'yi turli vaqtlarda siyrat anjumanlarini o'tkazish kerak. Qisqasi, bu jamoatning tarixi bo'lib, jalsalar uyushtiriladi. Endi Alloh taolaning fazl marhamati bilan Ahmadiyya jamoati bor dunyoning 200 dan ziyod mamlakatlarida bu jalsalar o'tkaziladi. Ahmadiylargina xatmi nubuvat maqomini yaxshiroq tushunib kelgan va inshaalloh tushunishadi hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy maqom martabasini dunyoga tanishtirmoqdalar. Bu shuning uchunki bu davr imomi Masih Maud va Imom Mahdi alayhissalom, agar sizlar Alloh taolaga erishmoqchi bo'lsangizlar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning etagini ushlab olinglar. Zero u zot sallallohu alayhi vasallamgina najot yo'lidirlar. Boshqa hech qanday vositasi yo'q deb xabar qilganlar. U zot alayhissalom shunday deydilar: faqat u kishidir, men hech kim emasman. U zot alayhissalom hech qachon o'zini kattaroq deb isbotlaganlari yo'q. Doimo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyukligini bayon qilganlar. U zot alayhissalom biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni xotaman nabiyyin deb tan olmaymiz degan yana bir tuhmatni rad etib shunday deydilar: shuni ham esda tutish kerakki, men va mening jamoatimga ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni xotaman nabiyyin deb tan olishmaydi deb tuhmat qo'yiladi. Bu o'ta katta yolg'on. Biz qanchalik kuch, ishonch, ma'rifat va basirat bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni xotamul anbiyo deb tan olamiz va ishonamiz, uning 100,000-chi qismicha ham boshqalar tan olmaydilar. Ularning bunday ko'z qarashi yo'q. Ular xotamul anbiyoning xatmi nubuvatidagi haqiqat va sirrini tushunmaydilar. Ular faqat ota bobolaridan bir so'zni eshitganlar, biroq uning haqiqatidan bexabardirlar. Ular xatmi nubuvatning nima ekanligini va unga iymon keltirish tushunchasini bilmaydilar. Biroq biz Alloh taolo yaxshiroq biladigan to'liq basirat bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni xotamul anbiyo deb ishonamiz. Alloh taolo bizga xatmi nubuvat haqiqatini shunday ochib qo'yganki, biz o'zimizga ichirilgan irfon sharobatidan bir o'ziga xos lazzatni olamiz. Bu chashmadan to'yib ichgan kishilardan bo'lak boshqalar buni hech taxmin qila olmaydilar. Demak, bizni xatmi nubuvatga munkir deb tushungan kishilar o'zlari kurdir. Ularning qalblari bo'sh. Ularda quruq naralarni tortish, fitna fasod chiqarish va talon taroydan bo'lak biror boshqa narsa bormi? Ahmadiyya jamoati islomning qaysi payg'amini dunyoda tarqatayotgan bo'lsa, u bu narsaga yetarli dalilki, Hazrat Xotamul Anbiya Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam o'z ummati uchun so'ragan duolaridan Masih Maud alayhissalomning jamoatigina ulush olmoqda. U zot alayhissalom yana xatmi nubuvat haqiqatini bayon qilib marhamat qiladilar. Alloh taolo bizga xotamul mo'minin, xotamul orifin va xotamun nabiyyin bo'lgan bir payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamni ato etdi. Shuningdek, Jamiul Kutub va Xotamul Kutub bo'lgan kitobni nozil qildi. Xotamun nabiyyin Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallamda nabuvat yakunlandi. Bo'g'izni bo'g'ib tugatgani singari bu nubuvat tugagani yo'q. Bunday
tugatish fakhrle bolmaydi. Aksincha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ga nubuvatning yakunlanishdan murod shuki, tabiiy ravishda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nubuvat kamolotlari yakunlandi. Ya'ni Odam alayhissalomdan tortib Masih ibn Maryamgacha payg'ambarlarga berilgan barcha turli kamolotlarning barchasi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga jamlandi. Shuning uchun u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam tabiatan xotaman nabiyyin bo'ldilar. Shuningdek har xil kitoblarda mavjud barcha ta'limotlar, vasiyatlar va ma'riflar Qur'oni Karimga kelib yakunlandi va Qur'oni Karim xotamul kutub bo'ldi. U zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning abadul abad barahayot payg'ambar faqat Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam degan maqom martabasini bayon qilib shunday deydilar: Bani Isroilning qolgani Yahudi yoki Hazrat Masih alayhissalomni Xudo deb chaqirguvchi nasroniylar ichida mening nishonlarim bo'yicha bironta musobaqa qilguvchi bormi? Men dadil aytaman, hech kim yo'q, bittasi ham yo'q. Aks holda bu narsa bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning iqtidoriy mo'jizalarini ko'rsatish kuchining dalilidir. Zero bu barcha tan olgan masaladirki, biron bir payg'ambarga ergashgan kishining qo'lidan yuz bergan mo'jizalar ergashilgan payg'ambarning mo'jizalari hisoblanadi. Demak, menga favqulodda nishonlar va azimushon bashorat nishoni ato etilgan. Bu darhaqiqat payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tirik mo'jizalaridir. Biron boshqa payg'ambarga ergashgan kishi men o'zimda ergashilgan kishining ruhoniy quvvati tufayli favqulodda nishonlar ko'rsata olaman deb taklif etib namoyon qilish iftixoriga bugun ega emas. Bu iftixor faqat islomgagina xosdir va ana shu narsadan ma'lum bo'ladiki, abadul abad barahayot payg'ambar faqat Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallamgina bo'la oladilar. Ularning pokiza nafaslari va ruhoniy kuchlari tufayli har bir zamonda Alloh taolaning bir kishisi Alloh taolani ko'rsatishni isbotlab turdi. Yana u zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maqom martabasini kamtarlik va xoqsarligi Alloh taolaga yetish uchun uning muhabbati bilan to'lishi to'g'risida Alloh taolaning aytganini zikr qilib shunday dedilar: Hadisda vorid bo'lganki, fazl marhamat bo'lmaganda najot bo'lmaydi. Alloh taolaning fazl marhamati natijasida najot bo'ladi. Hadisdan ham shu narsa ma'lum bo'ladiki, Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha bir marta payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga: "Ya Rasululloh, sizning ahvolingiz ham agar Alloh taolaning fazl marhamati bo'lmasa najot bo'lmaydi deb aytganingizdekmi?" deb savol berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uning boshiga qo'l qo'yib, "Ha" deb marhamat qildilar. U zot alayhissalom shunday deydilar: "Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Alloh taolo rububiyatini tortib turgan oliy darajadagi bandalikning izhori edi." U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: "Biz o'zimiz ham tajriba qilib bir necha marta sinab ko'rdik. Aksincha doimo shu narsani kuzatamizki, xoqsarlik va kamtarlik holati o'z cho'qqisiga yetganda va ruhimiz bu bandalik va xoqsarlikda oqqanda hamda in'omlar ato etguvchining ostonasiga yetib borganda tepadan bir nur va yorug'lik nozil bo'ladi. U xuddi tiniq suv bir ariqchadan ikkinchi ariqcha orqali yetib borganidek ma'lum bo'ladi." Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning ahvoli qanchalik ba'zi joylarda xoqsarlik va kamtarlik bo'yicha cho'qqisiga yetgan ko'rinadi, u yerda ma'lum bo'ladiki, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam shu qadar
Ruhul Qudusning qo'llashi va yorug'ligi bilan quvvatlangan va ravshanlangandirlar. Bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi vasallam amaliy va xulq atvar holatida ko'rsatganidek, u zot sallallohu alayhi vasallamning nurlari va barakotlari doirasi shu qadar kengdirki, hattoki abadul abad uning namunasi va soyasi ko'rinadi. Chunonchi bu davrda ham Alloh taolaning qanaqa fayz va marhamati nozil bo'layotgan bo'lsa, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga itoat va u sallallohu alayhi vasallamga ergashish natijasida topiladi. Men haqiqatni aytsam, biror kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning itoatida yo'q bo'lib ketmaguncha haqiqiy solih amal qilguvchi, Alloh taolaning roziligini hosil qilguvchi hamda eng yuqori darajada nafsni poklash natijasida ato etiladigan mukofotlar, barakotlar, ma'riflar, haqiqatlar va kashflardan bahramand bo'la olmaydi. Bu narsa Qur'oni Karimda ham isbotlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh" deb marhamat qiladi. Ya'ni ayet, agar sizlar Allohni sevsangizlar, menga ergashinglar, shunda Alloh sizlarni sevadi. Yana u zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam va Qur'oni Karimning nozil qilish maqsadini bayon qilib shunday deydilar: bir necha marta oldin ham bayon qilganman va buni bayon qilish foydadan xoli emas. Shuning uchun men yana aytmoqchiman. Alloh taolo payg'ambarlarni yuboradi va oxirida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni bu dunyoni hidoyat qilish uchun yuborgan va Qur'oni Karimni nozil qilgan. Bundan uning maqsad muddaosi nima edi? Har bir kishi qiladigan har bir ishining qandaydir maqsad muddaosi bo'ladi. Qur'oni Karimni nozil qilish yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yuborishdan Alloh taolaning hech qanday maqsad muddaosi yo'q deb gumon qilish nihoyatda qattiq gustohlik va hurmatsizlikdir. Zero Alloh taolaga bir foydasiz ish mansub qilinadi va holanki uning zoti pok va shoni balanddir. Demak, shu narsani esda tutinglar. Qur'oni Karim va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yuborishdan Alloh taolo shu narsani xohlaydi, toki dunyoda azimushon rahmat namunasini ko'rsatsin. U va ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin deb marhamat qilganidek, xuddi shunday Qur'oni Karimni yuborishdan maqsad hudallil muttaqin aytgan. Bu misli yo'q maqsad muddaolardir. U zot alayhissalom Qur'oni Karimning yuksak shon ekanligi va Qur'oni Karimda har xil kitoblarning barcha kamolotlari to'plangan bo'lib, qissa sifatida emas, balki bir mo'minga amal qilish uchun ekanligini izohlab shunday deydilar: Alloh taolo xohlaganidek payg'ambarlarda mavjud turli kamolotlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zotida jamlab qo'ygani singari barcha kitoblardagi turli yaxshiliklar va kamolotlarni Qur'oni Karimda jamlab qo'ydi va xuddi shunday jamiy ummatlarda bor barcha kamolotlarni bu ummatda jamlab qo'ydi. Demak, Alloh taolo bizning bu kamolotlarni hosil qilishimizni xohlaydi. Shu narsani ham unutmaslik kerakki, qancha azimu shon kamolotlarni u bizga bermoqchi bo'lsa, unga yarasha u bizga kuch-quvvatlarni ato etgan. Zero agar unga yarasha kuch-quvvatlar ato etilmaganda edi, biz kamolotlarni hech qanday shaklda va hech qanday vaziyatda topa olmasdik. Buning misoli xuddi shu narsaga o'xshaydiki, masalan, biror kishi bir guruhni ziyofatga chaqirsa, o'sha guruhning soniga muvofiq ovqat tayyorlashi va o'sha ziyofatga yarasha joy ham bo'lishi kerak. Ziyofatga 1000 kishi chaqirilsa, ularni joylashtirish uchun bir kichkina xonachani tayyorlab qo'yish mumkin emas. Aksincha, u songa yarasha ularning o'tiradigan joyini tayyorlaydi.
xuddi shunday alloh taoloning kitobi ham bir ziyofatdir. Qur'oni Karim bir ziyofat bo'lib, u uchun butun dunyo taklif etilgan. Ya'ni bu shariat butun dunyo uchundir. Bu ziyofat uchun alloh taolo tayyorlagan joyi insoniy kuch-quvvatlardir. Ya'ni insoniy kuch-quvvatlar ana shu ziyofat uchun o'tiradigan joydir. Shuning uchun biron bir kishining biz Qur'oni Karimning faloncha buyrug'iga amal qila olmaymiz deb aytishi noto'g'ridir. Alloh taolo insonga bu kuch-quvvatlarni bergan toki ularga amal qila olsin. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: bu ummatda o'z iymonida samimiy bo'lib qoyim bo'lgan kishilarga bu kuch-quvvatlar berilgan. Kuch-quvvatlarsiz hech bir ish bo'la olmaydi. U zot alayhissalom shunday deydilar: agar ho'kiz yoki it yoki boshqa bir hayvon oldiga Qur'onning ta'limotlari taqdim etilsa, ular uni tushuna olmaydilar. Chunki ularda Qur'on ta'limotlarini ko'tarish uchun kuch-quvvatlar yo'q. Biroq Alloh taolo bizga bu kuch-quvvatlarni bergan. Biz bulardan foyda ko'ra olamiz. Demak, inson Qur'oni Karimga amal qilish uchun bizda kuch-quvvatlar yo'q deb o'zini hayvon singari tushunmasin. Alloh taolo har bir musulmonga bu kuch-quvvatlarni ato etgan. Qur'oni Karim buyruqlariga amal qilish uchun ularni sayqillashtirish insonning ishidir. Musulmonlarning munosabati qanaqa va u zot alayhissalom islom va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning or namusi uchun nasihat qilib, bu davrda eng katta ibodat nima ekanligini bayon qilib shunday deydilar: bir musulmon uchun shart bo'lgan narsa shuki, inson bu davrda islomda paydo bo'lgan fitnani uzoqlashtirishga hissasini qo'shsin. Bu eng katta ibodatdir. Hozir qanaqa yomonliklar, haqoratlar tarqalgan bo'lsa, inson o'ziga berilgan har qanday kuch-quvvat bilan nutq va bilim orqali samimiy harakat qilib, ularga barham bersin. Agar bu dunyoda birovga osoyishtalik, lazzat va halovat topilib qolsa, ne foyda? Agar kishi dunyoda qandaydir darajaga erishib olsa, nima foydasi bor? Cheki yo'q oxirat savobini olinglar. Har bir musulmonda Alloh taolaning tavhidi va yagonaligi uchun, Alloh taoloda o'zining tavhidi uchun mavjud jo'shqinligiga o'xshab jo'shqinlik bo'lishi kerak. O'ylab ko'ringlarchi, bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga o'xshagan bironta mazlum kishi dunyoda topiladimi? U zot sallallohu alayhi va alihi vasallamga nisbatan har qanday ifloslik, haqorat va tuhmatlar qilingan. Shunday vaqtda musulmonlar jim bo'lib o'tiraveradilarmi? Agar hozir hech bir kishi turib haq uchun guvohlik berib, yolg'onchining og'zini bekitmasa va kofir kishilarning hayosizlik bilan bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi vasallamga tuhmat qilishlarini va odamlarni yo'ldan ozdirishlarini ravo ko'rsa, esda tutinglar. Shubhasiz u kishi qattiq so'roqqa tortiladi. Har bir kishi o'zida bor bilim va malakani bu yo'lda sarflashi kerak. Sizlarda qanchalik din ilmi bo'lsa, uni bu yo'lda sarflab, odamlarni bu musibatdan qutqaringlar. Hadisdan shu narsa isbotlanadiki, sizlar Dajjolni o'ldirmasangiz ham baribir u o'lib ketadi. Har bir cho'qqiga chiqqan narsa inqirozga uchraydi degan mashhur maqol bor. 13-asrdan boshlab bu musibatlar boshlangan. Endi ularning barham topish vaqti yaqinlashdi. Shuning uchun har bir musulmonga u qo'ldan kelishicha harakat qilishi farz. U odamlarga nur va yorug'likni ko'rsatsin. Bu nur va yorug'likni ko'rsatish va yoyish uchun men oldin aytib o'tganimdek, Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomni yuborgan. Biz baxtiyormiz. Biz u zot alayhissalomga bayt qildik. Bu missiyani oldiga surish ishimiz ham bor. Hazrat Masih Maud alayhissalom Ibrahim Ahmadiyada salli ala Muhammadin va ali Muhammad
सैयद वुल्द आदम व खातमन नबीयीन यानी आदम लार बोलालारे का सरदार व खातमुल अंबिया बोलगन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का व मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औलाद लारेगा दुरूद व खुबसुरंग लार देगान ओजनिंग bir ilhamine zikr kılıp şunday deydiler. Bunda şu narsaga işara var ki barça darajalar, faziletlar ve inamlar u sallallahu aleyhi ve sellem tufaylidir. Ve u sallallahu aleyhi ve sellem bilan muhabbet kılış neticesidir. Subhanallah. Bu kainat sardarining Allah Taala huzurida ne kadar yüksek makamları ve kançalik yaqinligi bor. Unga muhabbet qiluvchi Allah Taalaning mahbubi bo'lib qoladi va unga xizmat qilguvchi bir dunyoga sardor bo'lib qoladi. Hech mahbube zamanad hamchu yore dilbaram mehro mahra nist qadre darad yore dilbaram kuja ruye ke darad hamchu ruish abotab वहाँ कुजा बागे के मेहर दारद बहारे दिल बरम यानी मेनेंग महबूबम का ओक्षगन हीच किम योग उन्हें गालदेदा आई व खुयाश ने हम हीच कीमत योग उन्हें चेहरा से का ओक्षश यल थरब थुरगन चेहरा योग मेनेंग महबूबम दा मौजूद बहार का ओक्षगन बहार बार बाग योग yana uzat अलैहिस्सलाम दुरूद ने qaysi maqsad uchun o'qish kerakligiga e'tiborni qaratib shunday deydilar. Durudni shu maqsad uchun o'qish kerak toki Alloh taolo o'zining mukammal barakotlarini o'z payg'ambari sallallohu alayhi vasallamga nozil qilsinlar. Toki Alloh taolo o'zining mukammal barakotlarini o'z payg'ambari sallallohu alayhi vasallamga nozil qilsin va butun jahonga barakotlarni buloqning boshi qilib qo'ysin va uning buyukligi hamda shon shavkatini bu dunyoda va u dunyoda zohir qilsin. O'z musibati vaqtida yolvorib duo qilganidek bu duo yolvorib qilinishi kerak. Duo va durud payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning maqomi uchun inson o'zi biron qiyinchilikka tushgan paytda duo qilganidek duo bo'lishi kerak. Aksincha bundan ham ko'proq diqqat va iltijo qilinishi kerak. O'zi uchun hech qanday qismni qoldirmasin. Ya'ni buni o'qigandan keyin menga qandaydir savob yoki daraja ato etilsin. Aksincha haqiqiy maqsad muddao shunday bo'lishi kerakki Alloh taolaning mukammal barakotlari payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lsin va uning jaloli dunyo va oxiratda yarqirasin. Demak, dushman bizga nima deb aytsa aytaversin, bizga qanaqa tuhmat qilsa qilaversin. Bizning qalblarimizda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uchun muhabbat bor. Biz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning xotamun nabiyyin ekanligini boshqalarga qaraganda eng yaxshi tushunamiz. Buning barchasini bizga Hazrat Masih Mavud alayhissalom ato etganlar. Alloh taolo bizga dushmanning har bir hujum va zulmidan keyin oldindan ham ko'proq iymonimizni ziyoda qilishga kuch-quvvat ato etsin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga oldingiga qaraganda ko'proq durud yuboruvchi bo'laylik toki musulmonlar ham u zot sallallohu alayhi va sallamning maqom martabasini haqiqiy shaklda anglab yetsin. Bu adashgan musulmonlar ham to'g'ri yo'lga kelsinlar va dunyoda ham islomning go'zal ta'limoti tarqalsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر